Oyog'im kaltaliganda chiqqan chaqaloqligida. Qayerdan keldingiz? Buxorodan. Bilamizlar? Ukam bilan. Ukam. U quyum ichingdan, oyog'ingdan emasku. Mana bu yerdan. Ha. Yurchi. Chap oyog'ing kalta ekan. O'tirchi. Bismillahirrohmanirrohim. Uzatchi oyog'ingni. 1 santimetr kalta. Ha, ko'rib turibsizlar. Faqat Allohdan so'rayman. Agar to'g'rilagan Alloh manbas. Faqat Alloh sanda meni qo'lim bas em qilgin Alloh. Qo'ling bilan to'g'rilab bu oyog'ini. Keltirib ber oyoq. O'tirchi. Yut, tavba qildim, tavba. Alloh degan ekan, uka. Chol endi chapakni. Allohdan mandan bas uka. Qani yurchi? Yo'q. Yo'q, shu yurishni qalay? O'tirib turgani. Ha, uka. Qalaysan? Yaxshi. Alloh buyuk. Ko'rib turibsiz, Alloh shaytda yonimizda-ku. Shu, uka. Bir ikki ko'p turamiz. Iloj o'ng oyoq tarafga ko'proq oyog'ingni borsin. Ha, bu og'ir, hozir biz oyoqni cho'zib qo'ydikda, shu bilan qolib ketsa, shu bilan qolib ketadi.